Qoştepəli Tüxara Xəməyiliv Kürs oylarda, tümendəki Beşkəpə Xışlağı xudududəki dərə yer meydanlarda, qurugan xalatda durgan yovayı nəşə usunlukları barklarını terib alıb, bundan gəşiş geoxumatik vasitasını təyirləb, kelgüsüdə istimal qılış və satış maqsadıda yaşaş xanudanıda saxlab gelgən. Marğılan Şəxər İçkişlər Bölümü xadımları tamamından utkəzilgən nazarat xarit tədbiri davamıda Xəməyiliv Qoştepə tümeni xudududa maxsus xaridorga o'zi tomonidan tayyorlangan 7,143 gram gashish giyohvandlik vositasini 1,500,000 so'mga sotgan vaqtida ichki ishlar xodimlari tomonidan ushlangan. Maxsus xaridordan gashish giyohvandlik vositasi, Xamaylifdan 1,5 million so'm maxsus ishlov berilgan pullar, elektron tarozi ashyoviy dalil tariqasida olingan. Shuningdek, tadbir davomida Xamaylifning egnidagi kiyimlari xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda oz miqdordagi gashish giyohvandlik moddasi borligi aniqlangan. Holat yuzasidan yuritilgan jinoyat ishini Marg'ilon shahar sudi ko'rib chiqib, sudlanuvchiga tegishli jazo tayinladi. Xamaylif O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 273 moddasi 5 qismi bilan aybdor deb topilib, unga Jinoyat kodeksining 57 moddasi qo'llanilib, 7 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi hamda jazoni umumiy tartibli koloniyada o'tashligi belgilandi. Islom Nishonov, Farg'onadan.